Turkiyada dahshatli zilzila sodir bo'ldi. Turkiyaning janubi-sharqiy viloyatlarida 6-fevral kuni ertalab sodir bo'lgan zilzila oqibatida 76 kishi halok bo'ldi, 440 kishi jarohatlandi, deb xabar bermoqda TRT Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi ma'lumotlariga tayanib. Zilzila ta'sir qilgan Suriyada esa mamlakat sog'liqni saqlash vaziri yordamchisi Ahmad Damiriyaning aytishicha 99 kishi halok bo'ldi, yana 334 kishi jarohat oldi. Al-Hadah telekanali 100dan ortiq qurbonlar haqida yozmoqda. Yangilangan ma'lumotlarga ko'ra 99 kishi, jumladan Latakiyada 50 kishi halok bo'lgan. Barcha viloyatlarda 334 kishi jarohatlangan, dedi Damiriya ommaviy axborot vositalariga. Halab shahri Suriya shimolida, Turkiya bilan chegara yaqinida. Hama esa Halabdan 120 km janubda joylashgan. Latakiya O'rta Yer dengizi sohilida, Halabdan 150 km uzoqlikda joylashgan. Suriyaning boshqa sohil shaharlari ham zilzila oqibatlari haqida xabar qilmoqda. Zilzila epimarkazi Suriyada emas, Turkiyada. Mamlakat janubidagi Iskenderun viloyatida bo'lgan. Suriya Milliy Seismologiya markazi rahbari Rayid Ahmadning aytishicha, u yerdagi silkinishlar 7.7 balga yetgan. So'ng ikki davlat chegarasida 6.4 bal va undan kuchsizroq yer silkinishlari qayd etilgan. Ahmad zilzila 1995 yildan beri eng kuchli bo'lganini ta'kidladi.